Baş u. Yalğız u. Ayaq u. Ulanma u. Endi siz u harfining so'zlardagi o'rni bilan tanishib chiqing. Daraxtda uva, uda qağa, ısıl oynayman qaruq laylayga. Sunun akam dombaq o'rgatdi, dombaqni chalsam yerilib ketdi. Buğa, mingizingni ber, bermayman, etib-etdiman, qechib ketdiman. Mesut hoylida o'tin yaridi, ishi tegisa toyg'i baridi. Nega uni qo'ysak, nu bo'ladi. Ne, u, nu. Nu. Tega uni qo'ysak, tu bo'ladi. Te, u, tu. Tu. Sega uni qo'ysak, su bo'ladi. Se, u, su. Su. Zega uni qo'ysak, zu bo'ladi. Ze, u, zu. Zu. U, ne, un. Un. Te, u, tu, ze, tuz. Tuz. Turga nani qo'ysak, turna bo'ladi. Te, u, tu, re, tur. Ne, ana, turna. Oga tunni qo'ysak, o'tun bo'ladi. O, te, u, tu, ne, tun. O'tun, o'tun. Se, u, zu. Ne, u, nu, ne, nun. Zu, nun. Se, u, su. U, se, us. Us. Zunun, su, us. Dam olish kunida. Ay Tursunay, bu yoqqa chiqa. Usul mashq qilayli. Hozirgacha o'rningdan turmag'iningni qarasin ya. Agar chiqmasang mashq qilaverman juma. Odam najabni teriktirdi. Deganda do'mboq chilib odamning beshini og'ritib nima qildigan bu? Qarab baqaychi. Hay, Mas'ud, sarang bo'ldingmi? Nimaga deganda to'xtamay do'mboq chilasan? Tunugin billa usul mashq qilamiz deyishgan emasmi? Unutib qoldingmi? Kechirgin, unutib qopdiman. Saqlab tur, hozirla chiqaman. Bir kecha o'tmayli unutib ketganing nimasi? Undaqda saqlab turay, chopsam bo'l. Tursunay, o'zdan bo'yiga berib, birdan o'ynab kelaylimi? Qara avtornilarga nima degan ratib kuchayotgani? Bu yayloq nima degan go'zal. Mas'ud qarg'ina, av bo'g'larning mingizi nima degan uzun, daraxt shig'iga o'xshaydi ekan. Yura, avtoraplarga berib qarab boqayli. Av kimning uyi? Umi, do'stim Zununning uyi. Hay, bu yerda tornam nima degan ko'p? Ay, bu bek yiroq ekan, erib ketdim. Qarg'ina Tursunay, Zunun u yerda suv sepdi. Yaxshimisan Zunun otash? Sizlarmidinglar? Sizlar bu yerga qanday xo'p kelib qoldinglar? Sen bilan ko'rishgili, yura Zunun, birga o'ynab kelayli. Yo'q, men opamga suv akirib bermasam bo'lmaydi. Hay, qaranglar, ava daraxtning ustiga, o nimaning o'zi?
u yerdan bir qush uchib ketyotidi. To'xtanglar, men daraxt ustiga chiqib qarab boqay. Bu ularning tuxumi ekan. Hey, Mas'ud, uningga chiqilma. Qushlarni asrash bizning burchimiz. Biz ularning normal ko'payishiga to'sqinlik qilsak bo'lmaydi. Tuxumni o'rniga qo'yib chapsan tushkin. Shundaq, o tuxumga chiqilma Mas'ud.